506 bo'yicha hop Ravshan akam aytdilar, to'g'ri aytdilar. Kimdirga bu mavzu tushsanda o'sha xodimimiz bu mavzuni yoritib beradi. Agar keltirib to'kayotgan bo'lsa, yangi kelgan to'kimni tekshirish kerak bo'lsa, hozir mashinalarda avto перевозка deydi, mashinalarda kelyapti, tinchlik mashinalarda harorati 1 xil keladi ishlar. 130 gradusgacha kelganlarni ko'rganda men. O'sha to'kayotgan vaqtda bir 5 minutdan keyin olsa bo'ladi. Chunki ana bunaqasi bo'ladi. Termometr tutadigan trubkasi bo'ladi. Trubkaning ichida moy solingan bo'ladi. O'sha moy harorati, butun harorati necha bo'lsa, moy ham o'sha haroratga qiziydi. O'shandan bilsa bo'ladiki, temperaturani ko'tarish kerak yoki tushirish kerak.